Assalomu alaykum, Pazandoz kanalimizga xush kelibsiz. Bugun yana bir juda ham mazali va chiroyli somsa tayyorlaymiz. Somsa oshirma xamirdan tayyorlanadi, shu bilan birga pesochni, ya'ni pechenyedek chiqadi. Juda ham mazali. Aynan mana shu retsept bo'yicha o'zgartirish kiritmasdan tayyorlab ko'rishingizni tavsiya qilaman. Eng birinchi xamir tayyorlab olamiz. 3,5-4 stakan unga 150 gram yumshoq sariyog' solib, yaxshilab uqalab olamiz. Sariyog o'rniga yog'liroq, ya'ni 80% yoki undan yuqori yog'li bo'lgan margarindan foydalansanglar ham bo'ladi. Endi esa namakob suv tayyorlab olamiz. 200 ml suvga 1 choy qoshiq to'la tuz soldim. 1 choy qoshiq to'la drojdi solamiz va yumshoq qo'lga yopishmaydigan xamir qoramiz. Xamirimiz yumshoqroq bo'lgani ma'qul. Uni kam ko'p bo'lsa yana qo'shsanglar bo'ladi. Ustini yopib, yarim soat xonada qoldiramiz. Iliq joyda ko'ptirish shart emas. Ungacha esa qiyma tayyorlab olamiz. 2-3 ta piyozni maydalab to'g'rab, idishga solamiz. 300-400 gram lahm tovuq go'shtini ham mayda to'g'rab olamiz. Men yana ozroq ko'katlar qo'shdim. Tuz, murch, paprika va zira soldim. 2-3 osh qoshiq salat yog'i ham solib, yaxshilab aralashtirib, qiymani chetga qo'yib turamiz. Qo'lda aralashtirsanglar, yana ham yaxshi aralashadi. Mana xamirimiz ham yarim soat tindi. Drojasi bor, lekin xamirni ko'ptirmasligimiz kerak. Endi esa yong'oqdek zuvalachalarga bo'lib chiqamiz. Zuvalalarni idishga solib, ustini yopib qo'yamiz, qayzib qolmasligi uchun. Va endi 2 donadan xamir yoyamiz. Sababi, somsani tepa va pastki qismini alohida yoyib olishimiz kerak. Juda ham yuqqa yoyib yubormanglar, kamida 2 mm qalinlikda yoyilsin. Endi esa bitta xamirni teshikchalar qo'yib tayyorlab olamiz. Men kichkina dumaloq nasatkani uchidan foydalandim. Xohlagan narsalardan foydalanib, teshikchalar chiqarishingiz mumkin. Birinchi xamirga qiyma solib, teshikchali xamir bilan yopamiz. Chetlarini yopishtirib, dumaloq qolip yordamida kesib tekislab olamiz. Mana tayyor. Xohlasanglar kattaroq teshikcha chiqarishingiz ham mumkin, unda ham chiroyli chiqadi. Endi qiyma solib, xamirni chetlariga tuxum surtib olsak, ikkala xamirni orasi yaxshi yopishadi, ochilib ketmaydi. Tuxum yordamida yopishtirib olib, qolip yordamida tekislab olamiz. Somsalarni tayyorlab, listga teramiz. Ustiga tuxum surtib, 200 gradusda duxovkada 20-25 minutda qizargunicha pishirib olamiz. Mana somsalar pishib chiqdi. Juda ham mazali va chiroyli somsalar bo'ladi. Tayyorlab ko'rishingizni tavsiya qilaman. Yonidagi sosni retsepti ham kanalimda bor, silkasini videoning tagiga yozib qo'yaman. Yoqimli ishtaha, keyingi videolarimizda ko'rishguncha salomat bo'linglar.